yevropaga parranda grippning takrorlanishi qonuniy ko'rinish emas bunday bayonotni butun jahon parrandalarni himoya qilish tashkilotining mutaxassislari bildirdi ularning aytishicha vaziyat bundan keyin ham salbiylashi mumkin bu borada muntazam ravishda kuzatuvlar olib borilmoqda ammo osiyo o'lkalarida yovvoyi parrandalardan virus tarqalaveradi deya ta'kidlashmoqda азыркы uchur баарыбыz uchun өтө оор мезгил biz buni жеңиbп chiqishimiz kerak virusтун жаyылуусун көзzomolga olуу menen birga

канаттууларды жок мұрда, мурда абалды жақшылап текшеріп көрүш керек Егер чынында елі қорқыныш жаралса анда уруксат Бұл болбосо жөн жерден елі канаттууларды жоққыла берген тура емес. yevropada parranda grippi o'tgan yili kuzatilib yana tez tarqalib ketgan virusdan fransiyaning janubiy g'arb tomoni ko'proq jabrlanib parranda go'shtlarini sotuvdan olib tashlashdi va eksport qilish ham keskin tarzda qisqartirildi fuagrad delikatesini ishlab chiqargan tadbirkorlar esa 5 million chiqimga uchrashdi